Ve assalamu aleyküm, assalamu aleyküm. Ahli YouTube boriylarga şükür, assalamu aleyküm. Meni kanalımı ko'rib borayotgan, meni qimmat, vahshi tillodan ham qimmat, hamma narsadan qimmat obunachilarim, tanjonlarga sog' bo'lsin, boriylarga şükür. Sizlar bilan men Oybek Qosimov. Endi kichigina sizlarga ham qarasam foydasi bor ekan, shuncha video chiqarishga harakat qilyapman. Hozir Begobotdaman. Bir akam bor, Ilhom aka. Zor insightlari bor. Oilaviy Saidmurod davlatda ham o'qiydi, kurslarda o'qiydi. Hozir 10 ming dollarlik qimmat kurslarda ham o'qiydi. Bilim zo'r. Ko'rsatdim, konsultatsiya olgani keldim. Endi pulini to'laganim yo'q u. Akam iltimos qildim, bepulga beryaptilar. Yo'q, shuni bahonasida akani biznesini ham sizlarga jicha reklama qilib o'tib ketyapman, chunki bu narsa o'ylab qarasam bizi O'zbekistonning kelajagiga kerakli foyda beradigan biznes ekan. Ma'lumki, Qirg'iziston, Qozog'istonga bu narsa kerakli bo'lar ekan. Akaning qanaqa biznesi bor ekan? Ya'ni bilasizlar, bizda o'qishlar bor, har yili o'qishga topshirishadi, universitet institutlarga o'qishga topshirishadi. No, qaysidir ma'no bilan bilim yetmay qoladi. Jicha qaysidir ma'no noto'g'ri o'qigan. To'g'risini aytsam, o'zim ham bir 6-7 marta institutdan yiqilganman. Chiroyli yashimda bunday emas. Mash bu yuzu odam yiqilsa qarama, mana shunday ish qilib o'qishdan yiqilganman. Oxir oqibat matematika tugab, o'qishni to'xtatib qo'yganman. Ilhom akam, ko'rasizlar, hozir buni yana orqadan ko'rsatib beraman. Ko'rsatib aytib, oldin aytib beray, keyin ko'rsataman. Imtihonsiz oliy o'quv yurtiga o'qishga kirib beradi, chet elga, chet davlatlarga. Xolasiz onlayn o'qish mumkin, xolasiz o'sha yerda o'qishlarga olib borib qo'yish. Hozir ikki ozim intervyu olaman, o'zlaringiz bir eshitasizlar. Ketdik. Begobotdaman. Begobot Addushi zo'r shahar, tanjonlar sog' bo'lsa, hammalaring boringlarga shukr. Mana bu yerda okean degan joy bor ekan. Basseyn bo'lsa kerak, men to'g'risi ichkariga kirmadik, biz bu tomonga kirdik. Mana imtihonsiz o'qishga olib kirib bergan ekan. Qozog'iston, Qirg'iziston, Rossiya davlatlariga o'qishga bizga yordam. Nomerlari ham bor ekan, uni ko'rlaymi nomerlar? Hop, ish qilib mana shu yerda keldi mana. Katta xonani bitta chekkasiz ekan. Mana do'z isitish qiyin ekan, to'g'risi. Lekin joy qilib isitishdi. Mana yozgi kunda mana shu yerda o'tirishar ekan, o'yitib beriga o'r bo'lar ekan. Zal prezidentimiz ota. Mana mana bu yerda o'tirishadi, salafa qilib. Mana qish kunda to'g'rishlasizlar mana shunaqa ekan. Assalomu alaykum, o'tiribsizlarmi? Ibrohim ham shu yerda smartlayf. Bilasizlar, bilim qattiq bo'lsa, o'sha yerda yuraveradi biz bilan birga. Mana ba, Ilhom akam. Ilhom aka, yana bir so'rash beraylik. Assalomu alaykum. Blogimda ko'rgan bo'lsalaring kerak, Ilhom akam aytgandim, o'qish bo'yicha o'sha nimalar olib kirgan, mana hozir ko'rsatib ber, maqtanib ko'ring hali. Ilhom akam davlatni master klass haligi 5000 yevrolik o'qish bor-u. Tushunib ketmasin. Mana 5000 yevrolik o'qish bor. O'sha yerda borib o'qib kelganlar. Hozir xudo xolasa men ham bu yil yozib ketyapman. Kim o'qiyman desa murojaat qilinglar. Birga ketamiz. Batta bu ham master klass ashi billay ko. Keyin batta yana bitta diplom bor. Bu ham master klass. O'zi 5-6 master klass o'tib chiqqanlar. Qozog'istonga mana Ilhom aka o'zi bir endi bularga ham bitta obunachilarga reklama ham bo'ladi. Kerakli informatsiya ham bo'ladi. Qaysi davlatlarga qanaqa nima deydi o'qish yo'nalish bo'yicha o'qishga odamlar olib kirib beryapsizlar. Oybek aka, bulonglar, assalomu alaykum, hurmatli. Bizning ishimiz shundan iboratki, biz O'zbekiston, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston fuqarolarini ilmini esingi davlatlariga, oliy o'quv yurtlariga imtihonsiz, juda ham qiziq, kirish imtihonlarisiz kirib o'qishlariga yordam beramiz. Nafaqat o'qishlariga, balkim o'qish davomida ishlashlariga ham yordam beramiz. Ish topishga ham o'sha yerda. Ilmini masalan Moskva davlatiga, Moskvaga boradigan bo'lsa, ham o'qib, ham yetti o'qish jarayonida 100% propiskasi bo'ladi, ham o'qish jarayonida birinchi kursdan boshlab ishlab, ham o'qish bilimini, ham ish tajribasini oshirish imkoniyatlari bor. Shu imkoniyatlarga do'st qo'shiramiz. Yana menimcha bu savol hammani qiynayapti. O'sha chet elda o'qiyotgan diplomlar, biz O'zbekistonda diplomga to'g'ri keladim, keyin ish topiladim.
Avvalambor shuni aytishim mumkin, diplom faqat diplomni o'zi bizga ish bermaydi hech qachon. Lekin diplom bilan birga bilim ham olsak, har tomonlama kuchli bo'ladi. Chet elda o'qiyotgan insonlarning diplomi O'zbekistonga o'tish o'tmasligi bo'yicha nasifikatsiyaviy sentr bor bizda. Albatta nasifikatsiya qilinadi. O'sha nasifikatsiya qilingandan keyin O'zbekistonga o'tadi. Xuddi bu hali nima desak bo'ladi, O'zbekistonga kirib kelganda shunaqa bo'limimiz bor O'zbekistonda, o'sha yerda nasifikatsiya qilinadi va o'tiladi. Ba'zi o'tmaydigan institutlar ham bor, bu haqda ham ma'lumot beramiz. Hozir shunaqa universitetimiz bor bizda, shunaqa universitetda shartnomalarimiz bordi. Universitetni o'zi siz o'qishga kirsangiz, universitet o'zi zainteresovan bo'lib sizni ishga joylashtirib qo'yadi. Universitetni o'zi. Ikkinchi kursdan boshlab sizga svobodni grafik beradi-da, siz shu kunduzi ishlab, ishdan keyin o'qish imkoniyatingiz qoladi. Ham oliy ma'lumot bo'laman, ham ishli bo'laman, ham chet elda yuraman. Yana bitta qiziqtiradigan narsa bor, ruschani buncha bilmasam-chi? Bu shunaqa bolalar ham bor, ketay. Bor. To'g'risini aytsam, bizga kelayotgan talabalarning 50-60% rus tilini yaxshi bilmaydi. Bu bor narsa, yaxshi bilmaydi. Lekin biroq men shu narsaga e'tibor beryapman. Bu yoqda yurib rus tilini o'rganganga qaraganda Rossiyaga borib, juda ham yon atrofida rus kishilar gaplashish ko'payganda ular o'rganish osonlashadi. Tezroq o'rganadi. Ruschani batta o'rganib yurib, gaplashish bo'lmagandan keyin qiyin. Ruschada gaplashish uchun shunaqa bo'lyapti. Bu praktikada shunaqa bo'lyapti biroq menga. U yoqda osonroq o'rganyapti. Borgan bolalar holati bilan bir ko'rishib, bir telefondan svezda bo'ldiraymi? Shu jo'natgan bolalaringning holati yaxshi? Albatta, albatta. Biz hamisha mana yuborgan odamlarimizni universitetlarda shartnomalarimiz bor, o'qishni bitirgungacha nazorat qilib turamiz. O'qishni bitirganlar. Ya, o'qishni bitirgungacha nazorat qilib turamiz. I ular o'qish jarayonida hamisha aloqada bo'lamiz. Hali guruhlarimiz, kanallarimiz bor, hamisha ular bilan aloqada bo'lamiz. Qanday zo'r biznes, odamlarga manfaat tegizadigan biznes. Popular sizlarga. Manfaat. Hozir kelganimizdan vaqti Oybek olib keldilar. Chunki narsalar o'rganganmiz. Sizlar bilan men Oybek Qosimov, tanjonlar sog' bo'lsin. Endi ozginagina to'g'ri reklama ham ketdi. No, o'ylasam menimcha har bir layni farzanddan yengan bu narsa kerak, chunki bilasizlar, bilim. Ana biz ham hozir o'sha Başta Farhan'dan Begavot'a geldik. Şu ikamak yapmıştı. Kansustasyasını biznes boyunca bilim borluk için. Çünkü benden evvel ucu... Ben okumakçı böyle gelince de ikamak yapmıştı. Şu biznesin geçici tarifi bundan çıkıp boyunca, şu yönüm arkadaş boyunca. Yani aile bir münasebet boyunca kanlı kılıp atın diye okutuştu. Bunlar boyunca. Bilim onu yapmam. Şıkılıp zor. Selamlar, ben Aybek Fasim. Tancarlı'nın sahibi olsa İlham Eken'in münasebet okumakçı basına git. Benim telefon numarı yazıp beyime. Ben şimdi İlham Eken'in yordamcıları. Öncelikle sizlere yine bolgeçka savurlarıymış, okşikirici boyunca savurlarıymışsa yardım edin. Sağ ol, bol ile geçiyor.